Assalomu alaykum sportsuz saytining muhtaram kuzatuvchilari. Intervyu rubrikasidan o'rin olgan suhbatlarimizni davom ettiramiz va bizning navbatdagi suhbatdoshimiz iste'dodli o'zbek taekvondochilaridan Feruza Sadiqova. Taklifimizni rad etmasdan intervyuga rozi bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat. Sizlarga ham rahmat e'tibor uchun. Rahmat. Mashg'ulotlar qanday ketyapti? Shu haqida gapirib o'tsangiz. Hozir oldinda Fujara Open musobaqasi bor. Xolos 2 kundan keyin uje yo'lga chiqamiz. Shunga tayyorgarlik qilamiz. Uje oxirga yaqinlashib qolganimizga vazn kontrol qilish boshlandi. Hamma vazn tashlash bilan hamma nima desa bo'ladi. Bu hamma faqat hammani ovqat emaslik. Nima qilib bo'lsa ham tashab bersa borish kerak degan naqa. Oxiriga taqab boratda hamma qiyinchilik bo'lib qoladi o'shaning uchun. O'zimda shunaqa muammo bo'ladi ko'pincha. Ko'p yeb tashamayman, lekin yeb qo'yaman ovqat, shirinlik yeb qo'yaman shuning orqasidan qiynalaman keyin oxirida. O'zi muxlislaringizga o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz. Feruza Sadiqova qachon va qanday oilada tavallud topdi? Men Chirchiq shahrida, Toshkent viloyati Chirchiq shahrida tug'ilganman. 19-sentyabrda 2002-yilda tug'ilganman. Oilamiz juda oddiy. Ota-onam bank xodimi va otam har xil quruvchilar, строитель bo'lib ishlaydilar. Opajonim borlar, oilada 2 kishimiz. Opajonim va men borman. Men o'zi sportga kirib kelishim boshida kichkinaroq bo'lganimda voleybol sporti bilan qiziqardim. Как бы menga yoshligimda kaptok qiziqarli bo'lgan, eng ko'p divizionda bo'lasiz, jo'shqinlashib ketasiz, shunaqa bo'ladi. O'shunaqa vaziyatda ko'p voleybol sportimiz o'zimizning mahallamizdan kelib chiqqani uchun murabbiyim, voleyboldan murabbiyim. O'zimiz mahallamda turadilar, o'zlari taklif qilganlar. Bo'yim uzun bo'lgani uchun. O'zi bo'yingiz avvaldan uzunmidi yoki taekvondo bilan shug'ullangandan keyin o'sib ketganmisiz? Yo'q, o'z yoshligimdan. Bir bo'yim uzun turardi, maktabda ham, fizkulturni darsida. Birinchida turg'izib qo'yishardi. Bolalardan uzun bo'lib turardim. Bitta bolamiz bo'lardi sinfda, undan keyingi uzunlikda o'zim turardim. Lekin 2 yosh oldin chiqqanman maktabga. 5 yoshdan chiqqanman. 5 yoshdan? Bu qanday bo'lgan? Qiyin bo'lmaganmi sizga? Boshida qiziqqanman. Chunki opajonim ham 5 yarim yoshdan chiqqanlarda. O'qiyman, men ham o'qiyman deganman. O'qishga chiqqanman. Keyin qarasam o'qish men uchun emas ekan deganman keyin. O'sha vaqt o'tib. Shu bilan bora voleybolga qiziqib ketganman. Undan keyin sport kollejiga Chirchiq Olimpiya zaxiralari kollejiga o'qishga kirganman. Undan keyin taekvondo sportiga Pahlavon Sobirov o'zini birinchi murabbiyim, birinchi va oxirgi murabbiyim bo'ladilar. Taklif etganlar. Shu qiz sportga qiziqmaysanmi? Urushga yoqadimi senga? Xarakterin qanaqa deganlar. Keyin yoqadim deganman. Boks bilan taekvondoga qiziqib qolganman-da u yoqib kirganingizda har xil sportlar bor. Undan oldin bilmaganman, unaqa sportlardan xabarim bo'lmagan. Borsam har xil sportlar bor. Sinfimizda yarmimiz taekvondo bilan shug'ullanardi. Kelib har xil udarlar haqida gaplashishardi, sparring deyishardi. Yana nimadir daydol sensor naski kiyish kerak, sparring tushish kerak, shunaqa gaplarni eshitib xuddi anu boshqa joyga tushib qolgandek bo'lasiz. Shunaqa bo'lardi-da. Keyin uje qiziqib-qiziqib taklif etganlardan keyin sразу xohlayman deganman. Ota-onamni chaqirtirganlar, onam bilan gaplashganlar, shunaqa urushqoqmi desa, voy, bu shunaqa urushadi opasi bilan. Siz 3-chi jahon urushini ko'rasiz dedilar. Keyin shu bilan urushqoq bo'lsa bo'ldi, teng bo'l urushqoq bo'lsa olamiz deb murabbiyim keyin olganlar taekvondo sportiga. Shu bilan yillar davomida mehnat juda qiynalganman, qanaqadir og'zim bo'lganman, ham kichkina bo'lganmanmi bilmayman. Oldiroq chiqqanim sabablimi, baribir sal qiyinchilik bo'lgan.
shu qiyinchiliklardan hali ham mana o'tib kelyapmiz. Sekin-sekin. Sportda doim g'alaba va mag'lubiyatlar yonma-yon yuradi. Mag'lub bo'lgan paytlaringizda o'sha tushkunlik holatidan qanaqa qilib chiqib ketasiz? O'zingizga o'zingiz qanday motivatsiya bera olasiz? O'zi sportda g'alabaga erishish uchun men uchun motivatsiya ayajonim bo'ladi. Ayajonim onam, ayajonim bo'ladilar va murabbiyim bo'ladi. Shu ikkita sabab meni qanaqadir orqaga qaramasligimga sabab bo'ladi-da. Ko'pincha oldinda yoshdan kelib chiqqanimda musobaqalar ko'rmasdan chet elga chiqqanman-da. Endi O'zbekiston musobaqalar ko'rmasdan chet elga chiqqanman, chunki O'zbekistonda raqib bo'lmagan men uchun qanaqadir tengda raqib bo'lmagan. Birinchi chet ellarga chiqqanimda ko'p mag'lubiyat bo'lgan menda. Payt kichkina bo'lganman, lekin baribir anaqa odam hamma narsani siqilib ichiga yutaveradi. O'shunaqa narsa ko'p bo'lgan. Onam u payt hali endi sportda bo'lganimda qizim nimaga yutqazib qo'yding deb ko'p aytardilar-da. Shu payt nima uyga kelaman, onam xursand bo'ladi kelib va yaxshi yetib oldingmi, yaxshi borib keldingmi? Voy qizim, nimaga yutqazib qo'yding desalar, ichim uzilib, shundoq qanaqadir bu narsani qabul qilishim qiyin bo'lardi. Ay, yutqazib qo'ydim deya, qanaqa savol bu derdim-da. Nima deganingiz, qanday nima yutqazib qo'ydim? Shunaqa savol bo'lardi, keyin уже bora-bora ayam openlarga chiqib, Korea openga, boshqa musobaqalarga chiqib, birinchi o'rinlarni olib kelganimda ayam rosa xursand bo'lib, mani qizim deb xursand bo'lardilar-da. O'zi bizda oilada o'g'il yo'qligi uchun onam aytadilar, o'g'il kerak yo'q menga. Ikkita qizim, o'g'ildan ham azal deb aytadilar-da. Shu xuddi sportdan va xuddi bilmadim, o'g'il bolaga o'xshaysan deb ko'p aytadilar. Shunaqa qilib hozirda mag'lubiyatga erish qanaqadir mag'lubiyat bo'lganda menda yutqazib qo'ysam ko'p panika boshlanadi menda. To'g'risini aytsam, yig'layman, isterika qilish boshlayman. Nima uchun, nima sabab? Sabab ko'p. Sen trenirovkada sachoqlik qilganing uchun. Ну как бы o'sha musobaqa payti katta farq bilan yutqazmaganman-da. Unaqa ko'pincha har doim bitta ochko farq, ikkita ochko farq, alamli mag'lubiyat ko'p bo'lgan. Shuning uchun juda ham anaqa nima desam bo'ladi, ichimdagi dardim ushlab tura olmasdim-da, tinmasdan yig'lavardim. Уже mana hozir bora-bora katta sportga kirib kelgandan keyin уже yig'lash foydasi yo'qligini tushunib yetganman. Isterika u endi yoshlikda bo'lgan narsa ekan. Hozir shu mag'lubiyatdan kelib chiqib, xatolarimni ko'proq o'rganishga harakat qilaman. Qaysi o'sha bo'ylarni qayta-qayta ko'raman. Murabbiyim aytadilar, ko'rib chiq. Ko'rdingmi? Qatta xato qilsan, nima bo'pti? Qayta-qayta so'raydilar. Ko'rdingmi, mana shu mashina tepgansan? Ko'rdingmi, charchab qolding dedi. Men aytaman, yo'q, charchamadim deyman. Sen videoni ochib qaragin dedilar yana. Yana ko'rasiz, qarasangiz, xuddi murabbiyingiz aytgandek narsalar bo'ladi. Yanada nima desam bo'ladi, harakat qilasiz, shu narsalarni tuzatgani. Mashg'ulotlarda murabbiyim ko'proq menga shu narsaga qaragin, shu narsaga qaragin deb dalda beradi. O'zi mag'lubiyatlaringiz haqida gapirib o'tdingiz. Eng katta deb hisoblaydigan mag'lubiyatingiz qaysi? Eng katta mag'lubiyatim unaqa nimadirdan bilmadim, yuragimdan prem chiqib ketgan, qolib ketgan mag'lubiyat yo'q. Katta narsadan demoqchiman. Tushunarli. Mag'lubiyat o'zimni yutgan qizimmi? Yutqazganim bo'lgan, shunaqa yutqazgan, yutqazib qo'ygan qizim. Bir marta yutgansiz, keyingi safar yutqizgansiz. Yutqazganman. Shunaqa bo'yla bo'lgan eronliklar bilan masalan juda ashaddiy bo'y bo'ladi-yu, urushasiz, jonga jon, qonga qon, lekin shunday ham oxirgi damlarda berib qo'ygan vaziyatlar ko'p bo'lgan. Osiyo chempionatida yoshlar o'rtasida ham oxirgi 3 sekundda o'tkazib yuborganman. Bu ham alamli bo'lganda. Yoshlar olimpiadasiga litsenziyasiga ham borganman. Olimpiadaga kirib meni nomzod qilib ko'rishgan. Alamlisi u litsenziyani ololmaganman. Yutqazib kelganman. Hali o'zim sportda hali men o'ylagandek darajaga chiqmagan ekanman deb o'ylaganman keyin. To'g'ri, O'zbekistonda yo'qdir kimdir meni esimda meni mag'lubiyatga uchratadigan, lekin chet ellar darajasiga hali ancha harakat qilishim kerak degan savol bo'lganman o'zimga. Nohaqliklarga duch kelganmisiz? Mana ancha bo'ldi sportga kirib kelganingizga. O'zbekiston miqyosidami, xalqaro miqyosidami, birorta nohaqlik? Yo'q,
unaqa narsa bo'lmaganmadi. Hech unaqa narsa. Ishonch bilan ayta olasiz, unaqa narsa bo'lmagan. Yo'q. O'zbekistonda ham, chunki O'zbekistonda nohaqlikka ham oboradigan vaziyatga obarmaganman, chet el musobaqalarida. Unda ham jonga jon, qonga qon urushasiz. Kim yutqasa, haqiqiy o'sha yutqazgan bo'lib chiqadi mag'lubiyatdan. Har bir sportchi uchun olimpiya o'yinlarida ishtirok etish eng prioritet maqsad hisoblanadi. Ammo sizning vazningiz -62, 4 kilolikning eng nufuzli musobaqasida yo'q. 67 hamda 57 bor. Siz bu borada qanday yo'l tutmoqchisiz? Oldindan maqsadim 67 bo'lib kelgan. Hozirda O'zbekiston chempionati respublikasida 67 va 67 da vazinda ishtirok etdim va birinchi o'rni qo'lga kiritdim. Hozirda ikkita vaznni ushlashga harakat qilaman, chunki jahon reytingida 62 vazinda balandroqman. Olimpiyskiy reytingda 67 da sal pastroqman. Endi lekin bir-biriga bog'liq bu narsalar. Masalan, 67 da ball yig'sam, 62 da ball yig'sam, 67 ni olimpiyskiyga ta'sir bo'ladi-da buni. Ko'tarilasiz qanaqa bo'lsa. O'shaning uchun musobaqalarda 62 da ball yig'ib, vaznda harakat qilib, reyting yig'ib olganimdan keyingi musobaqalarda 67 da tajriba yig'ish boshlayman. O'zingiz uchun qulay, 62 baribir. O'zimni bilsam, qanday hozir 67 ga vesim ham tortmaydi desam ham bo'ladi, chunki 67 dagi vestdagi qizlar 70-71 dan vazn tashashadi. Mani vaznim maksimalni darajada 67 chiqadi. O'zi olimpiya o'yinlarida attaga 4 ta vazn qo'yilishiga sizning munosabatingiz qanaqa? Balki ko'proq bo'lganda imkoniyat yaxshiroq bo'larmidi? Bunga fikringiz qanaqa? Bu juda ham qiyin masala. Bizani og'riqli nuqta. Og'riqli nuqtamiz nima desam bo'ladi? Shuncha sportchi bo'tda bor va hamma harakatda hech kim shunchaki kelib shug'ullanish uchun yoki bilmayman qanaqadir oddiy musobaqa uchun emas, hamma olimpiada uchun harakat qiladi. Va alamlisi aynan shu. Olimpiadaga aynan ikkita bola, ikkita qiz boradi yoki litsenziyaga yoki 5 tali o'ringa kirsa kim o'sha boradi. Shuning uchun shuncha odam shug'ullanyapti, ichingizdan bir tomondan qo'rqasiz shu joyga kira olmasamchi. Bir tarafdan o'ylaysiz, shuncha odam shug'ullanyapti, lekin tanlanib ketiladi, ularga ham baribir hamma kuchli demoqchiman deb o'tdi. Ularga ham baribir og'ir bo'tadi, nima uchun men borvaman, endi nima uchun u boryapti, men bormayman degan narsa bo'ladi. Ichingizda o'tadi baribir. Ichingizda o'tadi. Endi baribir rahbariyat ham albatta qaraydi, kuchli boradi deydi. Albatta. Rezultat kerak hammaga. Rezultat kerak hammaga. Kuchlilar boradi, kim tayyor bo'lsa o'sha boradi deb aytilgan uni oldingi olimpiadada. Tushunarli. O'zi terma jamoa deyarli hamma o'quv mashg'ulot yig'inlarida qatnashasiz. Hamma sportchini taniysiz, yaqindan bilasiz. Qaysi birini uslubi sizga ko'proq yoqadi? Taekwondoda. Ha, mana shu taekwondoda. Qizlardan aytishim mumkin. O'zimning guruhimdagi qizlar bor. Svetlana Osipova, Charlotte Kayumova. Ularning ikkalasini texnikasi boshqa-boshqa, lekin ulardan ko'pincha yaxshi taraflari qanaqadir ko'proq. Charlotte masalan, qattiqligi bor, juda ham qattiq ishlaydi. Svetlana Osipovani yengilligi bor, yengil bemalol ochko olishga harakat qiladi. Yengil bilmay qolasiz qanaqa ochko olganini. Qanday kalta yengilingizni bilmay qolishingiz mumkin. Shuning uchun qanaqadir to'g'ri ma'noda do'stim bo'ladi. Bolalarimizdan to'g'risini aytsam, hammadan aytishim mumkin, chunki hamma bolalarni o'zini talanti bor. Juda ham nima desam bo'ladi-da, chekadan qarab o'tirganingizda ko'rasiz-da i vashishaytis nima bo'ladi, zavqlanasiz. Ularni sparing tushidan zavqlanasiz. Shunaqa bir-birini tepgan payt aytasiz, mana shunaqa tepa olamanmi deysiz-da. Hamma bolalarimiz juda ham yaxshi urishadi. O'zingizning sevimli zarba uslubingiz qaysi? Mana shundan har doim ochko olaman deb o'ylaydigan. Bizda fiftovka degan anaqa bor. Uslub bor, qadr udar bor bizda. U tushurmasdan 2 to'shda udar tepish degani. Yoshligimdan kelganimdan shu udar ko'proq menga berilgan, qilishim vazifam bo'lgan. Oyog'ing uzun, sen bu narsani 10 son qila olasan, 10 son bajara olasan deganda musobaqalarda ham oyog'im uzunligi va shu udarni yaxshi qilishim sababli yutardim-da. Shu hozirda o'sha udarim u darajada yaxshi emas, chunki baribir yosh o'tgan sari gibkost kamroq bo'ladi. Yoshingiz katta bo'lgan sari. Endi
suyla qotish boshlaydi-da, chunki o'shaning uchun o'shani ustidan yanada ko'proq ishlashingizga to'g'ri kelar ekan. Katta bo'lganingiz sari. Hozirda shu dori bilmayman. Oldindan apalchagi degan dori juda yaxshi ko'raman. Va koronni udaram deb o'zimni nerochagi urganni nerochagi. Qanaqani qilishini tushuntirib bersangiz muxlislarimizga ham osonroq bo'ladi tasavvur qilish. Taekwondo sportidan xabari borlar. Juda yaxshi bo'ladi bu darlarni. Masalan, oddiy qilib boshga tepish yoki boshga oldindan zirif bo'lib oldinga chiqish. Tashlanish. Hujum qilish ha, albatta shunaqa. O'sha narsa ko'proq bizda bor va musobaqalarda ham shunaqa videolar ko'p, shunaqada faqat ochko olganlar. Shu udar imminda meni qutqarib qoladi. Shunaqa narsa. Boya alamli jang haqida so'raganimda unaqasi yo'q dedingiz. Qiyin jang qaysi bo'lgan faoliyatingizda eng qiyin, qiynalib ketgansiz, masalan, davom etayotgan payt tezroq tugasaydi degan xayollar o'tgan. Unaqa jang yaqin atrofda 2020-yilda Turkiyada bo'lib o'tgan musobaqada desam bo'ladi. Turkish Open. Turkish Openda Eronlik raqibim bilan jang oborganman. U qiz bilan undan oldin ham urushgan bo'lganman. Undan oldin ham alamli mag'lubiyat bo'lganmanda. 2 ochkoga unda ham farqli bo'lgan. Yutib turgan paytda yutqazib ketadigan talantim bor-da meni. Shunaqa talantda ko'pman. Nima desam bo'ladi, o'zim ko'rsataman. Shuning uchun o'sha bo'yda ham shunaqa bo'lgan. Birinchi raundda yutib turgan bo'lganman. 11-0 ga. Ikkinchi raundda İkinci raundda endi ochko o'tkazish boshlaganman. Mani bitta shu sportda, umumiy sportda bitta xatoyim katta nima desam bo'ladi, sus joyim desam, irodasizlik qilib qo'yaman. Irodasizlik. Juda ko'p tashlab yuboradigan paytlarim bo'ladi. Nima desam bo'ladi, fizik podgotovkada ham ko'chaga olib chiqib yugurtirishadi-ku. Juda ham oxirida kezayotgan qizman bo'laman, kim desa Feruza bo'ladi. Qiynalib, irodam qanaqadir yetmaydi-da. Erinchoqmanmi deb o'ylayman o'zimni. Menimcha erinchoq bo'lsam kerak deb o'ylayman. O'shanaqa jangda, o'sha jangda уже charchab qolganman, lekin yutqazish men uchun emas, u qizga-da. И juda ham ashaddiy jang bo'lgan. Уже oxirida tengma-teng urushganmiz. U bitta ochko oladi, men bitta ochko olaman. U ham уже charchab qolgan. Bizda clinch davomi bo'ladi, ichkariga kirib ishlanadi. Уже bir-birimiz ustimizga tashlash boshlaymiz o'zimizni. Lekin shunda ham u ham to'xtamayapti. Men ham to'xtamayapman. Nima bo'lsa ham baribir urush kerak. Уже oxirida charchab qolgan paytimdan keyin qo'lim tushib ketganini o'zim bilmay qolganman-da, ko'p ochko o'tkazib qo'yganman. Trenerim ishlamayapsan, bo'ldi, tashlab yubording deyapti-da, men holim qolmaganda irodasizlik qilib qo'yganman o'sha payt. Alam shu men yutib turgan paytimda yutqazib ketganim, oxirgacha irodasizlik qilib, oxirgacha ishla olmaganim. Mag'lubiyat unga yutqazganim emas, o'zim bilan o'zim kurash olmaganim bo'lgan. Bu irodasizligingizga, aynan irodasizligingizga mag'lub bo'lganingizni aytdingiz, buni qachon davolay olasiz? Bunga kuchim yetadi deb o'ylaysizmi? Albatta. Chunki oldingizda katta musobaqalar bor, sizga ishonadi terma jamoa. Murabbiyim aynan shu tarafdan menga ko'proq qaraydi irodasizligidan. Aytadilar, chiq, yugur ko'proq. Sani chunki sabring yetmaydi ko'p yugurgan. Chiq, sakragin skakalkada, chunki sani sabring yetmaydi. Deb, sparring davomlarida ham oxirida mana sani nozik payting ishla deydilar. 30 sekund, 1 minut qolganda tashlab yuborishni boshlayman. Mana Osiyo chempionatida birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. O'sha musobaqada murabbiyim yonimda bo'la olmadilar. O'zimni shaxsiy murabbiyim Ahlon Sobirov yonimda bo'la olmadilar. Ular Svetlana Osipova bilan litsenziyaga tayyorgarlik boshlayotdi. Aytgan narsalari shoshilmasdan aql bilan ishlashga harakat qilgin. Shunda charchab qolmaysan, irodasizlik qilmaysan. Kuchingizni ham behuda sarflamaysiz. Men oldindan shu narsa bo'yga chiqdimmi bo'ldi. Oxirigacha paka u qizni urib deb tashlamagunizcha ishlayverardim. Shunaqa. Yoshligimizda shunaqa как бы досрочный degan narsa bor. Shu yerdan oshib ketadi. 20 ochko farq qilsa yutasiz degan. Men shu 20 ochkoni shu birinchi raundda olardimda chiqib ketardim. O'sha narsa yoshlikdan bo'lib kelib qolib o'rganib qolganingizda, lekin kattalar o'rtasida bu narsaning umuman iloji yo'q. Kattalar o'rtasida ko'proq ochko bermaslikka, bitta ochko olganingizdan keyin o'shani ushlab turishga harakat qilarkansiz. Shu Osiyo chempionatida menga oldimga qo'yilgan vazifa shu bo'ldi.
irodasizlik qilib tashlab olmasdan ishlashim kerak bo'ldi. Va harakat qildim, qo'limdan keldi deb o'ylayman, chunki o'zimda his qildim shu narsani. Murabbiyim aytganda ishlaganimdan o'zim zavqlandim desam ham bo'ladi. Shu narsa haqiqatdan ham eblolar ekanman, haqiqatdan ham qo'limdan kelar ekan bu narsa degan narsa bilan ishlandim. Lekin shunda ham u bo'yla davomida shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Hamma bo'yinda ham shunaqa vaziyat bo'ldi, tengma-teng. Oxirgacha urush kerak bo'lgan, finalda ham oxirgacha urush kelgan bo'ldi. Oxirgi 30 sekundda udar bilan o'tib ketdim. Keyin bermadim. Mana shunaqa vaziyatlar ko'p bo'ldi. Beirut Open'da ishtirok etdik Osiyo chempionatidan keyin. U musobaqaning finalida juda qiyin bo'ldi. Yutqazib turgan joyimdan yutib ketdim desam ham bo'ladi. Oxirgi 10 sekundda uzib oldim shu birinchi o'rinni bo'ynidan desam ham bo'ladi. Oxirida harakat qildim va oxirida yutib ketdim. U qiz o'zi ham hayron qoldi. Qolganiga tushunmadim dedim. Undoq qaradi, qarasa men yutib ketgan bo'laman. Shunaqa videolar ham ko'p. Anaqa emotsiyani ko'rsatgan bo'lasiz. Qayta-qayta tomosha qiladigan jangingiz bormi? O'zingiz ishtirokingizdami yoki boshqa sport ishtirokidagi? Hozirda shu Osiyo chempionati musobaqasini va undan keyingi siraz bo'lgan musobaqani finalini ko'raman. Ikkalasida ham oxirgi damda harakat qilganimni ko'ramanda, shu narsaga odat bo'lishini harakat qilaman. Shu narsa mana qo'lingdan keldi-ku, mana harakat qilding-ku, mana ololding-ku degan narsa o'sha oxirgi damlada 1 minut davomida, 2 minut davomida bo'lgan oxirgi 15 sekundlik davomlarni ko'pincha ko'raman. O'zimga bir tarafdan dalda bo'ladi. Ko'rsam, senda bor, qila olasan degan narsa bo'ladi. Tushunarli. Sportdagi karyerasi haqida gaplashdik. Endi sportdan tashqari hayotingiz haqida ham gaplashdik. Bo'sh vaqtlaringizni qanaqa o'tkazasiz? Bo'sh vaqtlarimni ko'pincha serial ko'raman. Serial ko'rasiz. Koreyski seriallar va turkiy seriallar ko'proq o'tadi. Hozir aynan vaqtda koreyski seriallarni ko'p ko'raman. Qanaqadir kino jarayoni dramalar bo'ladi. Ularda faqat seriallar romantika bilmadim. Menga shu narsa juda ham yoqadi. Ular juda ham yoqimtoy ko'rinishda ko'rsatib berishadi uni. O'sha narsa. O'zingiz his qilishingizni xohlagan narsani baribir shunaqa ko'rasiz. Tushunarli. Hayotingizni kino deb oladigan bo'lsak, qanaqa janrga to'g'ri keladi deb o'ylaysiz? Har xil taraflama ko'rish kerak buni. Nimaga? Buni yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Yaxshi, sizda vaqt bor. Sportdan Nimaning hayotingiz? Hayotim baribir ko'proq sportdan bog'liq desam bo'ladi, chunki kunimiz 2 mahal, 3 mahal mashg'ulotimiz zalda bo'ladi. Undan tashqari esa o'zimizga hobby deb olganimiz serial ko'rish yoki boshqa sport bilan shug'ullanish xohlayman men o'zim ham. Boshqa sportlarga kuzatish, shunaqa narsa. Aynan qaysi sport turlarini ayta olasizmi? Kuzatishimmi? Hamma sportlarga harakat qilaman. Futbolni ham kuzatasiz? Yo'q, futbolni. Xo'p. Boks kuzatasizmi? Boksni ham kuzatmaysizmi? Boks kuzatmasa ekanmi? Ko'p aka, oson deyamasam. Bizda ikkitamiz sport qolar ekan. Ko'proq taekwondo kuzataman. Ko'proq serial ko'raman. Serial ko'rasiz. TikTok. TikTok borasida TikTok ko'raman ko'proq. TikTok. TikTok va Instagramda bo'sh vaqtingizni sarflaysiz. Ha, shunaqa zerikmaslik. Bu chalg'ish uchun, chalg'ish zerikmaslik uchunmi yoki sizga yoqadimi mana shu narsa? Zerikmaslik uchun desa ham bo'ladi, lekin o'zim yoqadigani bu kino ko'rish deb hisoblayman. Va qanaqadir TikTokda ham emotsional videolar ko'p bo'ladi. O'sha videolarni ko'rib siz ham qanaqadir shu videoni olgingiz keladi yoki nima desam bo'ladi. Ko'rasiz-ku, bitta ko'rganda voy, zo'r chiqdi degan videolar bo'ladi. O'shunaqa videolarni qanaqadir kutasiz lentada. Sizda faqat o'sha lentada romantik videolar chiqsa kerak, chunki nima ko'rsangiz o'shani ko'proq rekomendatsiya qiladi TikTok shunaqa. Da, shunaqaroq romantik va ko'pincha grustni narsalar chiqadi menda. O'sha grustni deganingizga, o'sha shu turdagi musiqalarni eshitishingiz ham romantik ekanligingiz bilan bog'liqmi? Musiqalardan bilmadim, yo'q, menimcha musiqalarda har xil ko'pincha xorij. Xorij. Anaqa ashulasini eshitaman.
Miyagi, Navai, Jahkalib. Jahkalib. Ular asosan e'tibor beradigan bo'lsa, ijodiga o'sha Grustniy qo'shiqlari bilan tanilgan. Ha, shunaqa. Siz ularni ko'proq eshitasiz baribir. Shunaqa bo'lsa kerak, ko'p qilsam kerak-da. Hamgi musiqalari eshitishingiz romantikligingiz bilan bog'liqmi? Asosan o'sha Miyagi, Navai, Jahkalib, Qucho. Menimcha hamma qizlarda bor unaqa romantik narsalarga qiziqadigan, dramalar ko'radigan ko'pincha ko'p qizlar bor. Kitob o'qishadi, kitobdan ko'rib zavqlanishadi shu narsani o'qiganda. Menda shu narsa ko'proq kinolarda tasviriy bo'lganda yoqadi va ashulalarda menimcha hammaga yoqsa kerak unaqa qo'shiq deb o'ylayman. Siz o'zingiz siqilishni yaxshi ko'rasiz, to'g'ri? Yo'q, jas qilish yaxshi ko'rishdaman. Endi qanaqadir shu qo'shiqlar siz uchun aytilgandek bo'ladi-da. Muammo yo'q hayotingizda balkim, lekin nimagadir o'sha narsalar, o'sha qo'shiqlar sizga yoqadi. Dushayevni bo'ladi. Dushayevni. Endi intervyumizning eng qiziq qismiga o'tamiz. Blitz savollar. Men sizga savollar beraman, ularga tez va qisqa aniq javob berishingiz kerak bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Harakat qilaman. Telefon yoki kitob? Telefon. TikTok yoki Instagram? Ikkalasi deyman. Instagram. Instagram. Tabiat zo'r shahar yoki rivojlangan megapolis? Tabiat zo'r shahar. Tabiat. Dayan yoki oshxona? Toy. Dayan. Dayan. Musiqa yoki kino? Ikkalasi ham. Честно, ikkalasi ham. Kayfiyatga qarab desam bo'ladi chunki. Ha, kayfiyatga qarab. Xo'p, kino degan javob berishingizni kutgandim. Keyingi savol o'sha haqida. Koreys yoki turk kinosi? Koreyski. Koreys kinosi. Siz borgan eng zo'r shahar? Tokio desam bo'ladi. Nega? Koreya. Koreya mi Tokio? Bo'pti, Koreya deyman o'zim. Bir Koreys kinosi. Koreyaning qaysi shahri? Seul. Seul. Tushunarli. Xalqaro turnirda ishtirok etib o'rin ololmaslik yoki O'zbekiston chempioni bo'lish? Xalqaro musobaqada ishtirok etib o'rin ololmaslik. Tajriba ko'proq bo'ladi chunki. Ha, tajriba ko'proq bo'ladi. Sizning eng zo'r partneringiz? Charos Kayumba. Charos Kayumba. Svetlana Voskova. Ha, ikkalasi. Va so'nggi savol, sport yoki hammasi? Hammasi? В смысле hammasi? Полный hammasi. Все. Hammasi. Ha, значит, siz hammasini deb, hammasini ichiga oila kiradi, o'qish kiradi, значит, uni deb. Shaxsiy hayot, shaxsiy hayot kiradi. Bu xayolingizda shu narsa o'ketdi. Shunaqa. Endi baribir oila muhimroq, sport vaqtinchalik. Bitta travma olganingizdan keyin bu yerda ham hech kimga kerak bo'lmaysiz, shuning uchun ko'proq hammasi bo'lsa kerak. Endi hozirgi vaqtda sport men uchun. Sportdan ham vaqtim bor, shu uchinchi vaqtdan keyin uni tugatadigan vaqt bor. Undan keyin o'zi sportdan voz kechaman. Menda bahod savol tug'ildi. O'sha sportdan ketganingizdan keyin o'zingizni qaysi sohada sinab ko'raman deb o'ylaysiz? Uyda ovqat qilish, deyman. Uy bekasi bo'lishmi? O'zi endi u albatta xo'jayinimga bog'liq bo'ladi. Ular ishlashga qanaqadir ishlashga ruxsat bersalar ishlashim mumkin. O'zim ko'proq qiziqaman fitnesda, hech bo'lmasa qizlarni shug'ullantirishi, baribir bu sportda shuncha yil davom etib kelgan bo'lsam ham, lekin zalda shogirdlar bilan ishlamayman deb o'ylayman, chunki juda qiyin masala men uchun. Asablar asabizlash bermaydi. Yosh bolalarga naqa bitta gapni qilishmasa chidolmay qolaman o'shaning uchun menimcha xo'jayinim aytgandek bo'lsa kerak deb o'ylayman. I ko'proq o'zim qiziqqan sport bor. I qiziqadigan narsalar bor. Shular bilan shug'ullanishni xohlagan bo'lardim. Ajoyib suhbat uchun, savollarga berilgan, erinmay berilgan barcha javoblar uchun sizga kattakon rahmat. Oldinda turgan xalqaro musobaqalarda omad va zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Xudo xohlasa, Parij Olimpiadasida ham yurtimiz nomidan ishtirok etib, O'zbekistonga oltin medal taqdim etishingizga tilakdoshmiz. Inshaalloh, rahmat. Rahmat.